Bugün anam ne tug'ilgan kuni ona canım ne tug'ilgan kuni meni dunyoga keltirgan aziz mehribonim ne tug'ilgan kuni oilamizning go'zal mezboni o'g'li qizlarining Donat bardosh mehr tengsizim tanholar ichida tanho yolg'izim ona jonimni tug'ilgan kuni chiroyligim dilbarim. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz O'rta Charxinga tashrif buyurganmiz. Bu yerda to'xta onani 85 yoshlari bilan tabriklab xursand qilamiz. Birinchi navbatda farzandlari, qizlari Gulnora opam va Mohira opam, Gulchehra opam va Rossiya diyorlaridan eng asosiy sababchisi Fotima opamlardan. Qolaversa o'g'illari Hamroqul akam, Vaqtiyor akam, Orif akam, Husan akam va nabiralari Bekzodjon, Durdona oy nomlaridan kiramiz. Birgalikda xursand qilamiz. Mana shu ajoyib bo'lgan dekoratsiya onajonlar uchun, to'xta ona uchun tomosha qilsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum to'xta ona tug'ilgan kunlaringiz, tabarruk 85 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog'i salomat bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugun to'xta ona sizni tabriklash uchun xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Ana shu ajoyib bo'lgan dekoratsiya onajonlar siz uchun. Sizni xursand qilish uchun, kayfiyatingizni ko'tarish uchun har doim sog'i salomat bo'lib yuring. Ancha bo'ldi bizga farzandlaringiz murojaat qildilar, qizlaringiz Gulnora opam, Mohira opam, Gulchehra opam va asosiy sababchi Fotima opam nomlarida Rossiyadan. Qolaversa o'g'illaringiz Hamroqul akam, Baxtiyor akam, Orif akam, Hasan akam va nabiralaringiz Bekzodjon, Durdona xon nomlaridan. Ancha bo'ldi farzandlaringiz murojaat qildi va yaqinda mehribonimiz, onajonimiz, jannat makonimizda tug'ilgan kunlari. O'zgacha xursand qilishimiz kerak. Nimagaki juda-juda yaxshi ko'ramiz sizlar. Albatta onajonimni oldilariga tashrif buyursangiz, ular eng chiroyli bo'lgan gullaringizni oboringlar. Chiroyli ayolga chiroyli gullar yarashadi. Guldiroq qarsaklar bilan qo'llab tursa gullarni topshiramiz. Mana shu gullar kabi har doim chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizda kulgu, tabassum hech qachon arimasin. 85 yoshlarni qarshi olibsiz, 185 yoshlarga kirib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Qolaversa mehribon farzandlaringiz tanlab aytlarki, olisdagi farzandingiz, qizingiz Fotima opam birinchi galda onajonimni juda sog'inganimni yetkazib qo'yinglar. Juda-juda sog'indim. Umrlari uzoq bo'lsin, har doim sog'-salomat bo'lib yursinlar. Allohdan faqatgina onamga sog'lik, salomatlik tilayman. Boshingizga dard tushmasin, ko'zingizga nam tushmasin. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Siz uchun mehribon farzandlaringiz nomidan tasbih olib kelganmiz. Albatta guldiroz qarsaklar bilan qo'llab tursak tasbihlarni tushiramiz. To'xtona siz uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor. Esdalik rasm tushirilgan ham portret ham sovg'alar olib kelganmiz. Albatta qarsaklar bilan qo'llab tursak topshiramiz. Ana
doim sog'-salomat bo'lib yuringlar. Birga baxtli, saodatli umr guzaroni qilib yuringlar. Farzandlarni baxtini, to'ylarini ko'ribsizlar. Nabiralarini, evaralarini to'ylarida o'zlaringiz bosh-bosh bo'lib yuringlar. Sog'-salomat bo'linglar. Qolaversa to'xtonasiz uchun yana bir maxsus sovg'a olib kelganmiz. Mehribon qizlaringiz nomidan tilla sipochkalar olib kelganmiz. Albatta qizlaringiz chiroyli qilib o'tkazib qo'yadilar. Albatta qarsaklar bilan. Marhamat sizlar o'tkazishga. O'tkazib qo'ying marhamat. Bo'ynlarga o'tkazib qo'ying. Qarsaklar bilan qo'llab turamiz qolganlar. Rahmat, har doim sog'-salomat bo'lib yuring. To'xtona siz uchun yana bir sovg'amiz bor, lekin u sovg'ani qo'lingizga tutqaza olmaymiz. Nimagaki u farzandlaringizni yuraklaridan chiqqan til izhorlari, yurak nomalari bor. Albatta farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Ozgina tinchlikni saqlaylik, iltimos. Ozgina tinchlik. Onam Makka. Menga onam sajdagoh. Duolarim men uchun eng katta panoh. O'zing ko'rib turibsan, o'zingsan guvoh. Onamni asragin, onamni Alloh. Beshigimda bedorim allalar aytgan. Tunlari kechiksam uxlamay kutgan. Dardlarim olay o'zim onajon. Onamni asragin, yo qodir Alloh. Olisdaman onamdan uzoqda. Senga aytaman, ochaman dilim. Mayli kuyib ketsin barchasi. Onamni asragin, yo qodir Alloh. Sen buyuksan, bandangni tinglaysan u zot. Senga iltijo qildim, qilmadim faryod. Onam bilan menga qiziq bu hayot. Onamni asragin, yo qodir Alloh. Deyishlar atalgan, albatta guldiroz qalsaklar bilan qabul qilib olsangiz, mehribon farzandlaringiz nomidan yurak nolalari, dil izhorlari. Qolaversa siz uchun yana bir sovg'a olib kelganmiz. Albatta tug'ilgan kun chirinlik tortlarsiz o'tmaydi. Chirinlik tortlar olib kelganmiz. Ustida albatta shamlar bilan. Shamlarni siz uchun yoqib beramiz. Endi chiroyli tilaklar niyatlar qilib shamlarni o'chirasiz. Marhamat qilib shamlarni yoqamiz. Albatta qarsaklar bilan qo'llab turamiz. Shamlar o'chiramiz o'zimizga. Rahmat. Hayotingiz ilohim mana shu totlar kabi har doim shirin bo'lib yursin, totli bo'lib yursin. Endi men hurmatli ehtirom bilan to'xtona mikrofon sizga bersam. To'xtona mikrofon sizga beraman. Ancha oldindan tayyorlanib kelayotgan farzandlaringizga aytadigan gaplaringiz bo'lsa aytsangiz bo'ladi. O'tirib gapiravering, bemalol. Yaqinroq, yaqinroq ushlang. Nevaralarimga mingdan bir rahmat. Nima uchun deganman, meni ham izzat, ham hurmat qilib o'tiribdi. Balalarim, Xudoyo xudobonga yuzlarga kirsin, yuzlar shukuna yursin. Nevaralarim ham baxtli bo'lsin. O'zimga o'xshab 40 yillikda nevaraga yuz bosib bo'lsin. Xudoyo xudobonga yuzlar shukuna yursin. Ilohim. Rahmat, taqarsanglar bo'lsa ana jonga rahmat. Rahmat. Sizlarni yaxshi ko'rib turibmiz.
Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun bejonni tug'ilgan kuni. Bejonga qancha gap aytsak ham bo'lmaydi, maqmaydi. Shoirlardan sizlar ojizlik qiladi. Mehribonlar, jannatim. Gulray xonim. Doğru yana canım. Büyük hemen olmuşken kırıp kurulmadı. Buradan tamı sizi yakış kuramız değil mi canımıza? Büyücüğüm sizi yakış kuramız bize. Büyücüğüm sizi yakış kuramız. Rahmat, takarsanlar bulsun. Yine getirsin. Yeniler baksın, halavatını görsün. Sizlere katta rahmat aynalı. Son günler salamet bölünün. Sizlere parmakla rahmatla mağabeyi izler. Rahmat, salamat bölün. Parmak. Assalomu alaykum. Og'aynilarim, elakashlar. Hammalaring xush kelibsizlar. Mana opamni 85 ga kirgan sababi. Opam yana Xudoni qancha yosh bergan bo'lsa shuncha yosh bersin. Sog' bo'lsin, nevaralarini, ballarini bizar bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Sizlar ham sog' bo'lingizlar. Rahmat. Rahmat, taqansanglar bo'lsin. Bo'lmasin. Rahmat. Bo'ladi, bo'ladi. Undan yana bir sovg'amiz bor. Faqatgina to'xtonamizni bitta turg'izib shu tarafga qaratishimiz kerak. Nimagaki u sovg'ani faqat ko'z bilan tomosha qilsak bo'ladi. Barchamiz shu tarafga qaraymiz. Rahmat. Maşallah diye bölgen salih çoğulan ona canımızın hırsan kılıç için keyfiyetlerini kurtarmış için kola verirken şöyle Umurzak Amakin borikanlar şöyledeler mi? Umurzak Amakin teklif kılamız davranımız gel. Gel Toga. İki oldu ya sileklerim atalım. İki oldu ya sileklerim. Rahmat.
rahmat, rahmat. Barchangizga katakon rahmat chiroqlar uchun. To'xtona tug'ilgan kunlar, bayramlar, baxtli kunlar yana bir bor muborak bo'lsin. Har doim sog' salomat bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Eng yomon kuningiz mana shunda yaqinlarda birasi o'tsin. Yaxshi kuningiz bundan-da chiroyli, bundan-da yaxshi bo'lib o'tsin. Albatta, endi shunday chiroyli bayramona damlarda esdan qolarli bo'lib qolsin. Chiroyli qilib rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, ham olislarga, qizlaringizga jo'natamiz. Marhamat, barchamiz yaqinroq turib olamiz. Navbat fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.